O‘zgidromet markazi 22-dan 24-iyul kunlari uchun ob-havo ma’lumotini e’lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, video ostiga bir don like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sekundiga 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda chang to'zonlari bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 20-25 darajalar, kunduzi 38-42 darajada issiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.